Mana azizlarim, hamqishloqlar, uzoq yurtdagilar. Shu mana hozir bovumid bari hamma maydon tegilar, maydon taydagilar. Mana ustalarimiz hozir nimalarda urib, papalovkalar urib, jinday dam olamiz o'tirganlar ekan. Shunga men ham bir paytdan foydalanib sizlarga bir tanishtirib o'taydim mana. Ha. Shuhrat hozir bular dam olishdan foydalanib, jinday bir qishlog'imizni nimasidan aytarlarmikin deb kutyapmiz, aytmay turibdi. O'zlari organda ishlasa ham bu tarixni ko'p bilar ekan. Mana. Ha. Mana shu maydonda deyapti, Shuhrat aytyapti. Do'stlar, 10 top deyapti, Amonboyevskiy sortda nimasidan chiqarib yangi sort bor ekan. Shu kesalarni ko'rasizlar ekan, Xudo xolasa hammaga payvand turib beraman deyaptilar. Erta ko'klam kelib olasizlar. Ana shu yerga 10 tasiga payvand turib ko'katiryaptilar mana shu maydon. Mana. Kelaverasizlar lekin mana bir reklama qilib qo'yinglar mana shu maydonda 10 top yangi sort dedi. Istiqlol machalkadan keyin birinchi o'rinda turar ekan. Shuhrat mana nima qildik, Xudo xolasa nimalar ham ko'p. Mana bu yil 300 ta payvand turibsiz. Hamma xursand lekin.